them up. Qancha? Tushunmadim. Mashinang uchun qancha so'raysan? Uni sotmayman. Omadsizga charab. Daisy. Hamma narsani yo'qotdim. Kuchukni rafiqam o'limidan oldin sovg'a qilgan edi. Mashinani qayerdan olding? Nima farqi bor? Nima qilganing muhim emas, bolakay. Muhimi kimga nisbatan qilganing. U hech kim emas. O'sha hech kim. John Wick. Ishga qaytdingmi? Yo'q, dalillarni yo'qotyapman. To'dadan qancha odamni olayapsiz? Qancha bo'lsa barini ol. Salom jon. Hamma qaytganim haqida bilishni istamoqda. Ha, qaytganga o'xshayman. I'm not afraid. John Wickdan qo'rqmayman. Aha.